Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Mana xudo xolosa stanogimiz Xorazm viloyati Bog'ot shahriga ketyapti. Stanog ikkiga bo'lingan variantda birinchisini yuklab qo'yishdi, ikkinchisini yuklashyapti. O'sha odatdagi 14,5 litrlik stanogimizdan, stanogimizga qo'shimcha beradigan mahsulotlarimizdan 3ta qolib obrazimiz, 4-inchisi xontata qolibi. Mana misol uchun bu birinchi oddiy sosullar teradigani, bunisi dekoni teradigani va melano fasonni teradigan va xontasini teradigan qoliblari. Bükülgen detallar, ekzemplarlar her daim gidek uşa egelerge ketadi. Stulni xon taxtasini egadigan qolipchasi, bükülgen detallari. Bundan tashqari bu yerda mahsulot olishgan, qolgan mahsulotlari, mana marata materiallari. Mana mana shunaqa. Materiallardan ham o'zlariga olishdi, olib ketishyapti, xullas. Bemalol kelib biz bilan bog'lanib, o'zingizga kerak ma'lumotlarni berishingiz, o'zingizga ma'qul kelgan stanoklardan zakaz berishingiz mumkin. Bu yerda bitayotgan stanoklarimizdan ma'lumot beradigan bo'lsak, bu faqat to'qima stolchalar chiqarishga mo'ljallangan stanogimiz. Marg'ilondan bitta xuddi shu holatdagi stanogimizga zakaz tushgan. Ikkinchi variantimiz xuddi shu holatdagi stanogdan Marg'ilonga bitta, Andijonga bitta zakaz tushgan va Tojikistonga sal boshqacharoq. Bu stulini ko'rsatmay turaman. Stulini ko'rsatmay turaman, lekin bu o'sha Deko Milano uchun emas, boshqacha stanog. Boshqacha stulga mo'ljallangan stanok. Razmerlarida ham ozgina farqlar bor bunda. Xullas, bu Tojikiston adashmasam aniq manzilini bilmayman, lekin men bilgan narsam Dushanbedan taxminan 150-200 km atrofi uzoqroqda joylashgan odamga ketyapti. Stanogimiz 100% hamma narsasi tayyor holatda, faqat biz bunga Isabella uchun tayyorlangan qolipi va nasadkasini Adeniya stanokka nasadka qilib o'rnashtirib berishimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari qadrli do'stlar, mana bunaqangi holatda motor redektorli turbogif elektron apparatlarni ham yasashni boshladik. Xudo xolosa nasadkalari ham qator turibdi mana. Zakaz bersalang bemalol kelib, mana shu yerda sharoit qilib o'rganib ketishga imkoniyatlari bor. Xudo xolosa to'qish jarayonlariga mana shu yerda navislarimizni qator bitirib, xuddi mana shunaqangi holatda qamishlar bilan o'rab, ish joylarda yana ham kengaytiryapmiz. Qadrli do'stlar, videolarni kuzatib boring. Video foydali bo'layotgan bo'lsa, like bilan bosib, qo'llab-quvvatlashadigan umiddamiz. Sizlar bilan Dilmurod Tog'lon bo'ldi. Nazilda eslatadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Bo'yada tumani Kamar qishlog'i mo'ljal orientirimiz 3-maktab ichida. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Dilmurod Tog'lon bo'ldi.